Yangi yil bayramlari bilan tabriklash. Omadingni bersin. Bola chaqangni baxtiga, boshing sog' bo'lgin, omon bo'lgin. Davlating bundan ham ziyoda bo'lsin. Iloyim 2025 yilda Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Yurtimiz obod bo'lsin. Prezident bobomizga kuch quvvat bersin. Mana Rahmat. mustaqil yurtimizni, mustaqil O'zbekistonimizni gullatib yashnatyapti. Bundan ham chiroyli. Rahmat, rahmat. Borlaringiz. Boshimiz omon bo'lsin. Ha. Rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar, iloyim. Senga ham rahmat, iloyim sog' bo'lgin, omon bo'lgin. Xush kelibsizlar, Rahmat xush hammalaringga. kelibsizlar, xush kelibsizlar. Avvalo hurmat uchun, izzat uchun sog' bo'lgin, bolalaring huzuringda. Omon bo'linglar, omon bo'linglar. Yana bir bor bayramlaring bilan. Rahmat, hammalar. Hammalaring sog' bo'linglar, bolam. Mingli oqibatli bo'linglar. Rahmat, rahmat, Umrlaring uzoq bo'lsin, tan jonlaring sog' bo'lsin. Rahmat. Olinglar qani, qaranglar qani. Buyuringlar. Rahmat.